Aha. Sardar Rus. Assalamu alaykum. 3 million so'm qozi savdo bo'ldi. Akamizni ko'ndirdi. Variant ekipmas. Naqsanasiz. Naq. Yili nechchi buni? Akamizni telefonda ko'rsatib, 2005 million so'rayapsiz. Suyagi butun zadnimosda ovozi bor, motor. Korobka zo'r deyilmoqda. 30 parte turibdi. So'raymiz hozir akamiz mehmonmi yoki? 38 million kami bor. Necha bermadi o'z taraf? 31 million. Xo'p, 31 millionga bermay bozor kelyapsiz. Endi 1-2 100-200 dollar qo'shadi ketadi xudo. 45 million so'm. Ko'ringlar, Damas bir yana 2005-yil. 45 millionga. Nima deysiz? Tanlashda adashmang. 10 yillik tajribaga ega bo'lgan Sog' savdo internet magazini siz uchun sifatli, tabiiy va sinovdan o'tgan mahsulotlarni tavsiya etadi. Bizda faqat erkaklar uchun emas, ayollar uchun ham mahsulotlar mavjud. Yuzdagi qora dog'lar, ajinlar, sepkillar, miyoma, kista, immunitetning tushib ketishi, semizlik, sochlarni qartaraganda to'kilishi hamda kam quvvatlilik kabi kasalliklarga duch kelishadi. Yuqorida keltirilgan kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soat yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Endilikda Tashkent Motors Qashqadaryo filialida xalqimiz talablariga binoan barcha turdagi yengil avtomobillardan tortib, eng so'nggi zamonaviy maxsus texnikalargacha sotuvda mavjud. Xo'p, bu yerda siz oilangiz va biznesingizni rivojlantirish uchun barcha turdagi texnikalarni topishingiz mumkin. Manzilimiz Qarshi shahar, Abezuli, Nazira Petroldan Jayxunga qarab yurishda o'ng qo'lda avtosalonimiz keladi. Yanada batafsil ma'lumot uchun ekranda nomerlar: 71 294 94. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari, obunachilarimiz. Qarshi mashina bozoridan pul topar o'sha Damaslar qatoridamiz. 27 sanamiz bugun, 27 oktyabr yakshanba kuni bilan. Nechi pul bo'lyapti Damaslar? Bir arzonroq Damas chiqib qoladimi? Mana bunaqa Damas birlar ham bor. Qo'ldan kelgancha hammasini bir qator tushirib ko'rsatamiz. Layklarni bosinglar, fikrlarni kommentariyada yozaverasizlar. Ham bu yerda savdo bo'lgan joydan ham bo'lib turibdi mana. Savdo ham bo'lib turibdi. Hammasini realni ko'rsatamiz. Bitta like esdan chiqmasin. Qo'llash uchun, poddeshka uchun fikrlarni kommentariyada yozaverasizlar. Xo'p, uydan mashina sotmoqchi yoki olmoqchi bo'lganlar uchun Telegram kanal ochganmiz. Ekranda QR kod turibdi. Ana shuni skaner qilish orqali Telegramga o'tish mumkin. Kechirasiz? Tashvishsiz? Tarjimasiz? Tashvishsiz? Qayerda? Tashqaridan. O'sha yerda bo'lib turing. Chiqib o'tamanda. 18 Xo'p. Xo'p, ekranda QR kod orqali Telegramga o'tish mumkin. Yo'q, QR kodni tushunmayman deganlarga videoni opisaniyasi kommentariyasida Telegram kanal deb link qoldiramiz. Ana shuni ustiga bitta bosasizlar, Telegramimizga o'tib qoladi. Xo'p, layklarni bosasizlar, biz shu qatordan hammasini bir qator tushirib ko'rsatamiz. Poddeshka qilib qo'llab turgan hammaga rahmat. Endi kimdir yonga ruxsat beradi, bezbet rejimini to'liq yoqamiz. Qo'llab turgan layklarni bosib. Xo'p. Assalomu alaykum. Boshlar nechinchi yil ekan bu? 15 yurgani 98 2015 98 ming yurgan metan gazlar motor korobka zadnimoz chotki. Qayerda akajon mashina? Chaqirsamiz. Qanaqa kraska bunda? Tekshirib ko'rib olaveradi. Nech pul deysiz buni? Kelishtirib ayting. 80 million so'm kami bor. Naqd pul bilan keldi bermagansiz bo'ldim qanchagadir? 71 72. Demak 70 dan pastiga foydasi yo'q sizni bezovta qilganini. Nasiya bera olasizmi? Naqdga. Bir nomer berib qo'ying iloji bo'lsa. Telefon raqamingiz. 77lik 350 1178. Gendavirnos. Ol sotdi. Tarchimay, rahmat. Ko'ringlar, Damas 70 million tepa ketadi. 70 dan pastga bezovta qilib foydasi yo'q deyapti. Xullas 70 dan tepasiga sotadilar. Chaqirsamiz. Ol sotdi bo'ladi. Gendavirnos chiqmaydi. Akajon, salom alaykum. Nechinchi yil ekan akajon? 2000 yil Damas 1 metan. Propan gazi bor. Ayting, motor, korobka. Motor yaxshi, korobka. Zadnimosda ovoz bor. Zadnimos. Suyaklar butun. Suyagi butun. Zadnimosda ovoz bor, motor. Korobka zo'r deyilmoqda. 30 parte turibdi. So'raymiz hozir akamiz mehmonmi yoki? Hammat. 2000 yil. Rossiya. Alo. Bunda hech qanday problema yo'q.
Davr nostamiz, yo o'z Samarqanddanmi? Davr nostamiz. O'z qayerdan? O'zim Kosondan. Kosondan. Gen davr nostasiz. Borasiz, oldi sotdi, muammosiz. Muammo yo'q, hech qanday. Xo'p, necha pul? Biz bera olaman. Xorazda nomiga ketmasin. 38 so'rayapti. 38 million kami bor. Necha bermadingiz o'z tarafga? 31 million berdim. Xo'p, 31 millionga bermay bozor kelyapsiz. Endi 1-2 100-200 dollar qo'shadi, ketadi, xudo xolasa. Nasib. Nasib. Nasib berish imkoniyati bormi? Pul kerak deyman o'zingizga. Dokument aytildi, joyida bo'ladi. Bering nomerni berib qo'ying. 99. 99lik 590 590 o'tiravering. 27 23. 27 23. 99lik 590 27 23. Koson nima oshnas dalni ma'lumoti? 10% kraskasi. Qolgan 10% kraskasi. Bu radni o'tirib sepilmagan, ha? Sepilgan. Akajon charchamay bozoringiz bersin. Telefon qilasizlar, gaplashiladi. Nomer olib qo'yildi. Bemalol ko'raveringlar. Aytish xohlamaganingizga so'rash netoda. Aytinglar shuning uchun. Bozorda turgan paytda. Mas. Labo. Mana yana bitta Damas bor. Nechinchi yil ekan akajon? Ismini so'rayamiz boshliq, salom aleykum. 45 yili. Ko'rsa bo'ladi-ya? 2005 yil. 45 million so'm. Ko'ringlar, Damas bir yana 2005 yil. 45 millionga. Nima deysizlar? Har kuni ham buraq arzoni chiqavermaydi akalar. Metan bor, ha? Metan, motor korobka zadni mos. Tanker, qirdik mashina. Qarshiniki. Nechi pul oxiri taqilgan joyi? Kelishamiz. Nomer? Qo'yib ketamiz shuni. 97lik 675 45 55. Nasiyaga variant. Kelishamiz. Xaridor bo'lsa bo'ldi ekan xolos akaga. Gaplashib o'rladi. Nomerlar olib qo'yildi. Nechinchi yil ekan akajon? Tarjimasmi? Damas biznesiga o'tdingizmi endi? Damas emas. 300 ming bor aka. Aha. Sardar rus turibdi. Assalomu alaykum. 3 million so'm toza savdo bo'ldi. Akamizni ko'ndirdim. Variant yo'q emas. Naqd sanaysiz? Naqd. Yili nechi buni? Akamiz endi telefonda gaplashib ketdi. 2005. 2005-yil 43 million so'rayapti. 43 million so'rayapti. Yo'q, bitmayapti. Bo'ldi. Shuni ana endi internetga chiqarib, mana shu kuchda uyaltirish kerak. Bering deb. Ha. Shunday, shunday. Hech hozir 2033 Damas'ga, 2023 Damas'ga shunaqa keladi. Hammasi variant, barter, mana cheriz bank bo'ladi. Bo'z kerak naq bo'lsa. Ha, naq beramiz deymiz. Akamiz endi hozir akalarimdan maslahat degan tushdilar. Butunmigan suyakli kraskalar? Shuning uchun savol. Butun. Akajon, charchamay? Charchamaysizmi? Xo'p. Ko'rdinglar, ya'ni narx mana savdo bo'lib turibdi, bermayapti deyaptilar. Damas so'raganlar. Ishqibozlar bor-da. Savdo necha pul bo'lyapti deganlarga? Damas qatorda bugun. Savdo yaxshi ketdi. Nechta so'rayamiz boshliq, salom aleykum. Nechta so'rayamiz akajon? 2024-yil 11 km. 24 pachka ko'ringlar, 11 km probek. Nomerni olingan, notarius haydash kerak, tamam buni. Nechta pul bo'lsa notarius ketamiz, to'g'ri. 105 ga sotamiz. Baravar bo'lsa ketamiz, ha? Nechta qilishyapti bozor? Bozor 99 so'rayapti. O'zi nechta pul qolapti endi? 1 million. Shuni esa ham pul qolmayapti. Buni o'ylab qarasak foydasi yo'q. Shunday. Nomeringiz? 99. 99lik 675. 675 79 94. 79 99. 99. Qayerdagi mashina? Jinov mashina. Mirishkor? Mirishkor Jinovda mashina. Charchamang akajon. 100 bo'lsa ketamiz notariusga deyapti. Dokumentlar qilingan, tayyor turibdi. 24 11 km probeg. Bunaqa namasa o'zi zarariga.
Bu 24 yıl, 97 yıl, 382, 62, 92. Bizden mi geçiyor bu? Neç mi değilsiniz? Narkın? 18. Sorup geçiyor mu? Neç mi vermediyiz? Hangi gün? Şimdi soru şart. Ne bir şunu koysaydı böyle değil mi? Yok, koyuyordum. Şart demez, hop böyle. Hop, demez, hava orayı. Demez. Neç bir soru yalnız Burak? Neç bir soru yalnız? Prizi 5, 24 mi, 23 mi? 24. Prizi 5, kemi var. Kemi var. Nömer biraz mı? Telefonu kameras mı? Yo uzut. İnternet kadar kızık kalle. Telefon kırat da. Şartamaz, hop. Görüyle merhamet. Paçkası. Prizi 5 tip türk bilakir. Akeler. Maşına cüdde cüddeler kop. Demez. Ana buna karayın. İgesi yok. Paçka bir oda yani. Bana önce gibisin. Johnny ga tekkanla bo'ladi ki bozorda orqasiga qolib. Buni yotdi kim? Buni yotdi kim? Ha. Pachka emas. Bizdan boshlov bu. Nech pul so'rayapmiz akajon? Pachka ya? Nech pul so'rayapmiz? 95. 23, 24? 23. 23. Ko'ringlar, 23. Akamiz yaxshi narx aytibdilar. 95 million zararga shunda. 23-yil. Zohid, telefoningni olib qo'y. Istanga telefoningni. 95 million so'm. Taqalganim boshqa savdosi bormi yo? Nömer şartmaz ha? Şartmaz. 95. Yaxşı narx aytdı bəyə. Mayli, şunaqa gəplər. Narxlar realni aniq. Başdan birikdə dehqon görsədik, indi bu qatorğa çıxdıq, faqat patchkada narxlarının faydası yox bilgən. Like-ni basıb qoyunlar, fikirlərinizi kommentariyada yazıvarasınızlar. Nima deyisizlər? Narxlar qanaqa? Realni bu savdo bo'lganini ko'rsatdik borucu. Hamiga rahmat, fikrlaringizni kommentariyada yozib yuborasizlar. Yaxshi kunlarda ko'rishamiz. Sizga rahmat, akalar.